Mana u mening birinchi katta poygam. 99 raqam bugun tarix yaratadi. 99, bu raqam sening nechanchi marta yutqazishingni bildirmaydimi, Mitti? Tayyorlaning. 3 2 1 start! Men uddalayman, men tezroqman. Aa! Yo'q, yo'q, sirpanib ketyapman. To'xta, avval! Ular juda ko'p. Hamma mendan o'tib ketyapti. Men ustidan o'pyapman. Mana ko'rdingmi, bitti tezlik bu qudrat, sen esa oddiy 99-san. Hamma qarab turgandi. Men ularni uyaltirib qo'ydim. Bu men kutgan boshlanish emas edi. Yutqazish bu tugash degani emas. Bu shunchaki dars. Men buni uddalayman. Keyingi safar men qanday mashina ekanini hamma ko'radi. 99 raqam qaytadi. Kuchliroq. Kanalga obuna bo'ling, kuch beradi.